Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. To'ti Yusupovaning nevarasi turmushga chiqmoqda. Bu haqda rejissor Jahongir Ahmedov xabar bermoqda. Kelin bo'lmishning ismi Xurshida Saatova. U To'ti Yusupovaning nevarasi bo'lib, Ilhaq filmida Husan Rashidov bilan partnyor bo'lgan va ikkisi turmush qurishga qaror qilgan. Ammo to'y kuni qachon ekanligi aniq emas. Albatta, to'ydan olingan fotosuratlarni sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.